Biz Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumanidan joy olgan Tibet sanatoriyasidamiz. E'tibor beradigan bo'lsangiz, tuxumni oqini o'zini solyapmiz. Kanalimizga obuna bo'ling, qo'ng'iroqcha tugmasini bosing va layk qo'yishni unutmang. Mana shunday osma ko'priklarni borligi. Bu yerda o'tkazayotgan har bir daqiqangiz siz uchun foyda bo'ladi. Demak, diqqat qiling, aynan sizlar uchun hozirlaganlarimizdan bahramand bo'ling. Mazali va lazzatli taomlarni xush ko'ruvchilarning barcha-barchasiga assalomu alaykum deymiz. Efirda taomnoma ko'rsatuvi. Bugungi taqdimimizda biz sizga nafaqat mazali bo'lgan taomlarni taqdim etamiz, siz balki o'ziga xos bo'lgan taassurotlarni ham hadya etish niyatidamiz. Eshitayotgan bo'lsangiz, tabiatning ajoyib tovushi bugun bizga hamrohlik qiladi. Biz Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumanidan joy olgan Tibet sanatoriyasidamiz. Mana shu sanatoriyada joy olgan, o'ziga xos bo'lgan restoran faoliyat olib boradi va ko'rsatuvimizni bugun mana shu restorandagi juda ham lazzatli bo'lgan taomlarning tayyorlanish jarayoni bilan davom ettiramiz. Demak, bizni kuzatishda davom eting. Insonni tabiat bilan chambarchas bog'liq deymiz, bu bejiz emas. Sababi ona tabiatning tuhfalarini ko'rib, quvonamiz, shodlanamiz va undan bahramand bo'lishga harakat qilamiz. Bugungi kunda mamlakatimizda turizm sohasiga juda ham katta e'tibor qaratilyapti, xususan ichki va tashqi turizmga. Mana shunday go'zal go'shalarni ko'rganimizda beixtiyor ko'z oldimizga yana ham bir boshqa davlatlardagi manzaralar keladi-yu, lekin baribir o'zimizning jannat makon yurtning mana shunday so'lim go'shalariga yetmaydi. Osma ko'priklar borasida biz so'z yuritmoqchimiz. Bu osma ko'priklar bilamizki, ikkita hududni, ikkita qirg'oqni yoki ikkita baland hududni bir-biriga bog'laydi. Aynan tarixdan ma'lumki, bunday ko'priklarni hattoki shoh davrlarda ham maxsus qurish uchun buyruqlar berilgan ekan. Va mana shu hududda, ya'ni Tibet sanatoriyasining hududida mana biz ko'ryapmizki, bir emas, bir nechta mana shunday osma ko'priklarni borligi. Bu ko'priklardan ba'zan yurishga inson hayiqadi, sababi u haqiqatan ham osma tarzda taqdim etilgan. Ya'ni bir troslar yordamida yoki mana shunday qattiq kanop arqonlar yordamida hududni bir-biriga bog'lash uchun uzun tarzda yo'laklar hosil qilinadi. Bu ko'prik aynan qo'l yordamida amalga oshirilgan deb bemalol ayta olamiz, sababi biz ko'ryapmizki, aynan taxtalari mana shu kanoplarga mustahkamlangan. Qadrli tomoshabinlar, albatta qaysi vaqti bo'lishidan qat'iy nazar, tabiat yonbag'larga yo'l olsangiz, albatta mana shunday ochiq havolardan bahra olishingizni tavsiya qilamiz, sababi mana shunday toza havo nafaqat salomatligingiz uchun yaxshi, ya'ni samarali yordam beradi, balki insonni yoshartirar ham ekan. To'g'ri, hozir bahor fasli va ko'pchilik aynan quyoshni to'g'ri nuri tushishidan o'zini himoya qilishga harakat qiladi, sababi quyoshning ultra binafsha nurlari juda ham ko'p bo'ladi va yuzni qorayishiga yoki qandaydir dog'lar tushishiga sabab bo'ladi. Lekin kunni aynan quyoshni tiq tushmaydigan paytida siz bemalol sayr qilishingiz mumkin bo'ladi. Biz mana shu kabi qolgan ma'lumotlarni esa keyingi dasturlarimizda ham havola etamiz. Mana shunday tog' yon bag'irlarda vaqtni unumli o'tkazish uchun qayerlarga borish kerak? Albatta, aksariyat Shvetsariya havosiga qiyoslaydigan bizning jannat makon diyorimizning mana shunday go'shalarini bilmasligi ham mumkin. Bugun biz sizni mana shunday maskanlardan biri bilan tanishtirishga harakat qilamiz. Aynan Tibet sanatoriyasi hududida joylashgan o'ziga xos bo'lgan ko'rinishdagi manzaralar har qanday insonning kayfiyatini ko'taradi. Inson sog'lom bo'lish uchun nima qilish kerak? Avvalo, atrof muhitdagi ekologiyadan to'g'ri foydalana olish kerak. Ya'ni ekologiyani toza holda saqlay olish kerak. Mana shunday bahova havoda zinadan ko'tarilishni ham o'ziga xos bo'lgan qonun qoidasi bor, ya'ni nafasni to'g'ri olish kerak.
Mana shunday nafasni agarda to'g'ri ola olsangiz, albatta bu yerda o'tkazayotgan har bir daqiqangiz siz uchun foyda bo'ladi. Biz sizga mana shunday taqdimlarni havola etishga harakat qilamiz. Ko'rayotganingizdek, atrofimiz archazor va turli xil daraxtlar bilan va tog' yon bag'ridagi o'ziga xos bo'lgan manzaralar bilan boy. Bugun biz mana shu hududda taomnoma ko'rsatuvini tayyorlamoqchimiz. To'g'ri ovqatlanishga amal qiladiganlar albatta bilishlari kerakki, aynan taom iste'mol qilishdan oldin ham agarda ochiq havoda biroz sayr qilsangiz, taom tez hazm bo'ladi. Ustiga-ustak bu yerning taomlari juda ham mazali, o'ziga xos bo'lgan lazzatga ega. Mana shunday lazzatdan sizni ham bahramand qilish istagidamiz. Shu sabab ham aynidamda biz sizga taomnoma ko'rsatuvini taqdim etamiz. Bizdan uzoqlashmaysiz va bugungi taqdimlarimizdan albatta bahramand bo'lasiz degan umiddamiz. Demak, tomosha qiling. Tabiatning go'zalligini yoqimli qushlar sayrog'i. Sotlab fotosuratga tushish mumkin, lekin hali biz taom tayyorlashimiz kerak. Lekin bu kiyim to'g'ri kelmaydi. Demak, kiyimni almashtirib olamiz. Aynan do. Tomoshabinlar, biz sizga va'da qilganimizdek juda ham lazzatli onlarga yetib keldik va biz ayni damda mana shu Tibet sanatoriyasining qo'li gul oshpazi Husniyor Zoitov bilan birgalikda juda ham antiqa taom tayyorlamoqchimiz. Bugun sizlarga bizni o'zi sanatoriyamizning nomi Tibet uchun nomlangani uchun Xitoycha ovqatlardan ko'rsatib bermoqchimiz. Yengil ovqatlardan. Bittasi baliqdan bo'ladi, bittasi go'shtdan bo'ladi. Demak, bu taomlarning nomi nima bo'ladi? Bonfile ostrim persim degan. Bittasi Riba sudaks kunjutum degan taom bo'ladi. Biz bilamiz, aynan xitoyliklar juda ham achchiqni xush ko'rishadi. Achchiqroq taom bo'ladi. Lekin biz oddiy xorandalarda ham mana shu taomdan tanovul qilsak bo'ladimi? Yo'lini qilib beramizki, ham achchiq, ham shirin maza beradigan qilib qilib beramiz taomni. Demak, qadrli tomoshabinlar, agarda siz achchiqni xush ko'rmasangiz ham bemalol bu ko'rsatuvni tomosha qiling va kerakli bo'lgan masalliqlarni albatta yozib oling. Sababi uyda takroran tayyorlasangiz, aynan oila a'zolaringiz juda ham mamnun bo'lishadi. Demak, aynan mana shu taom uchun qanaqa yana masalliqlar kerak? Birin-ketin aytib o'tsangiz. Hozir bunga kerak bo'ladi, ya'ni birinchi o'chirtda bizga go'shimizni marinovka qilishimiz uchun kraxmal kerak bo'ladi. Keyin tuz beramiz. Xitoy tuzidan beramiz. Tuxumni oqi bilan uni marinat qilib qo'yamiz. Ha, demak tuxumni oqi bilan biz marinatlaymiz. Ha, marinat qilamiz. Keyin qovurish jarayoniga o'tamiz. Qovurish jarayonida bizga aynan sarimsoq kerak bo'ladi. Sarimsoq yo'q. Bezash uchun garimdori va mana bu preparatlarimizdan kerak bo'ladi. Bu qanday bu qanaqadir so'y? Preparatlarimiz faqat Xitoy taomlarida ishlatiladi. Usrishli sous degan, keyin bu soya, oddiy soya. Jarayonga kirsak bo'ladi. Birinchi go'sht marinovka qilishdan boshlaymiz. Bismillah. Demak, bu aynan o'sha eng tez pishadigan mol go'shtini o'sha mol go'shti eng yumshoq joydan ishlatyapmiz. O'zi odatda mana shu sanatoriyada yana qanaqa taomlar taqdim etiladi? Biz sanatoriyamizda ovqatlarni xili juda ko'p. Go'shtli ovqatimiz ham bor, baliq ovqatimiz ham bor. Keyin tovuqli ovqatlarimiz ham assortimenti ikkinchi ovqatni o'zidan 5 xil assortimentda ovqat chiqarib beramiz. Tushlikka yana o'sha 2 xil suyuq ovqat bilan yana 5 xil assortimentda ovqat chiqarib beraveramiz. Ovqatlarimiz bir haftada bir marta qaytariladi. Bizning ovqatimizning xillari 60 xili bordi. Keyin ovqatlarimiz ko'pincha Xitoy taomlari bilan, Yevropa taomlari bilan, o'zbekcha milliy ovqatlarimiz bilan yondashgan. Bizga keladigan mijozlarning ko'pi o'zimizdan ko'pchiligi endi ko'pchiligi chetdan kelganlar, ruslar,
Qozog'istondan mehmonlarimiz bor. Demak, aynan bu yerda nafaqat salomatlikni mustahkamlash mumkin, ya'ni tiklash mumkin, balki mazali taomlardan ham bahramand bo'lish mumkin ekan. Ovqatlarimizda dietichni ovqatlarimiz ko'proq qatnashadi. Endi parhez bor. Endi ko'pchilik yaxshi ovqat ko'rgangan bo'lsa, yaxshi ovqatlarimiz ham bor. Kelgan mehmonlarimizning ko'pi o'ziga tanlab bemalol o'zini vaznini saqlayman desa, o'shanga qarab ovqat yesa bo'ladi. Ba'zan shunday vaziyatlar bo'lganmi? Mehmon kelib, sizga yana o'zi istagan taomni buyurtma bersa, menyuda yo'q, lekin aynan buyurtma berganda, uni xohish istagiga qarab o'ziga mos hajmda tayyorlab berilgan. O'zi bayram kunlari biz ko'pincha o'sha mehmonlarni fikrini inobatga olib turib, o'sha mehmonlardan so'raymiz. O'sha mehmonlar xohlagan ovqatidan bayram kunlariga kirgizib menyuga qilib beramiz. Demak, hozir aynan marinadlash uchun sizga chuqurroq idish kerak bo'ladi, to'g'rimi? Ha, hozir idishga. Birinchi kraxmal qo'shamiz. Bu oddiy kraxmalmi, kartoshkanikimi? Kartoshkali kraxmalimiz bu. Demak, qadrli tomoshabinlar, ko'rayotganingizdek, kraxmal solyaptilar. O'zimizni osh tuzidan. Ozgina osh tuzidan beramiz. Iloji boricha kamroq qilamiz. Xitoy tuzidan ham ozgina beramiz, mazasini keltirish uchun. Boshlab aralashtirib turamiz. Taxminan qancha vaqtda bu marinadlarni turish kerak? O'zi bu marinovka qilingandan keyin go'shtimiz yumshaguncha 1 soatcha turish kerak. Go'sht yumshashni boshlaydi, keyin qovurilish jarayoni tezlashadi. Endi esa biz faqatgina e'tibor beradigan bo'lsangiz, tuxumni oqini o'zini solyapmiz, to'g'rimi? Faqat tuxumni oqini o'zini solamiz. Hozir biz taxminan necha kishilik taom tayyorlayapmiz? 2 kishilik taom tayyorlaymiz. Demak, aynan 2 kishi uchun tayyorlangan taomga taxminan 300 yoki 400 gram go'sht ketar ekan, to'g'rimi? 400 gram go'sht ishlatamiz. Bu taomni biz aynan tovada pishiramizmi, qozondami yoki mangaldami? Bu taomni hozir xitoycha uslubda pishirib beramiz. Skavrotkalarimiz ham xitoycha. Jarayonni tezlashadigan jarayonda pishiramiz. Suvyalarimizdan qo'shib mazasini keltirib olamiz. Aytingchi, aynan tovalarni ham farqi bor, deyapsiz. Hozir aynan xitoycha, ya'ni uni tag qismi yupqaroq bo'ladimi yoki qalinroqmi? Qozon o'choqlarimizda ancha farqi bor. Yupqaroq, tez qiziydi. Qizish jarayoni bizaniki 3-4 minutga borsa, u 1 minutda qizish jarayoniga yetib boradi. Keyin Xitoy taomlarida yana bitta joyi bor. Xitoy taomlari tez qizigan yog'da tayyorlanadi. Deyki, u ichidagi kerakli narsalar hammasi saqlanib qolish. Qadrli tomoshabinlar, mana ko'rayotganingizdek, aynan go'shtlar mana shunday ko'rinishga keldi. Bu go'shtlar albatta biz yuqorida aytganimizdek, ikkita tuxumni oqiga, kraxmal, tuz, xitoy tuzi qo'shiladi. Keyin marinovka jarayonini 1 soat turish kerak. Hozir baliqli taomga ham kirsak bo'ladi. Baliqli taomni ham hozir tayyorlab marinovka qilib qo'yamiz. Ikkalasini qovurish jarayonini bir xil vaqtda o'tkazib beramiz. Juda ham yaxshi. Demak, navbat aynan baliqli taomga. Bu qanday baliq? Bu baliqimiz sudak deyiladi. Sudakka filesini ajratib oldik. Hozir bundan kerakli joyini olamiz. Ya'ni markazini biz tanladik. Markazini tanladik. Buni ham xuddi o'sha shaklda to'g'rama qilamiz. Baliq boshqa go'sht mahsulotlariga qaraganda tezroq pishadi, to'g'rimi? Baliq jarayoni juda tez. Bu balig'imizni qiltanog'i ham kam. Bemalol yosh bolalarga ham tavsiya qilamiz. Keyin buni xitoycha uslubda tayyorlashimiz sababi baliq qurib ketmaydi. O'zidek suvlari ichida o'zidek saqlanib qoladi. Demak, aynan baliq mahsulotini ko'proq iste'mol qilishni ham tavsiya qilamiz, to'g'rimi? Aynan Xitoy tabobatida ham mana shu ko'rsatmalar bor. Mana shu ko'rsatmalar bor. Xitoy tabobatida ko'proq baliqqa yondashishadi, chunki u vaznini ko'paytirmaydi. Keyin tez hazm bo'lishi bilan ovqatlarda, xitoycha ovqatlarda ko'proq ishtirok etadi baliq.
va o'zida saqlab turgan o'sha kalsiy moddasining ko'pligi ham ahamiyatli. Sababi kalsiy barchani organizm uchun juda ham kerakli bo'lgan modda hisoblanadi. Bunga ham idish kerak, a? Bunga ham idish kerak, hozir aralashtiramiz. Bu hozir bizga qovurish jarayonida kerak bo'ladi. Aha. Hozir bunga marinovkani tayyorlab olamiz. Baliqqa ham Xitoy tuzidan beramiz. Ozgina tuz beramiz. Bunga ozgina kraxmal. Ha, kraxmal. Demak, aynan marinatlanish jarayonida kraxmalning o'rni ham o'ziga xos ekan. Kraxmalning o'rni o'ziga xos. Bu balig'imizni ichidagi kerakli narsalarni qovurilayotgan jarayonda chiqib ketmasligini ta'minlab beradi. Ya'ni o'sha yog'ga biz yog'da qovuramiz. Yog'da qovuramiz. Hozir bu baliqqa keyin yana ozgina tayyorlaydigan klarimiz bor. U tuxum bilan un bilan aralashtirib, o'sha klarga qilib turib, keyin o'sha klarga mana bu kunjutimizdan foydalanamiz. Shu kunjutni ko'proq ishlatamiz. Bu baliqning nomi sudaks kunjutim deb nomlanadi. Kunjutni juda ham xush ko'ruvchi xo'randalar uchun mana shu taom ham ayni mundo bo'ladi. Bunga ham tuxumni oqidan qo'shamiz. Demak, biror-bir go'shtni agar siz marinatlashni istasangiz, oshpazimizning tavsiyalariga ko'ra, albatta tuxumni oqidan foydalansangiz bo'lar ekan. Bu ba'zi bir bekachonlar uchun va aynan oshxonada ijod qiladigan insonlar uchun yangilik bo'lganligiga ishonamiz. Endi esa navbatni aynan oshpazimiz garimdoriga bermoqchilar. Chesnok bilan garimdorini o'sha go'sht marinovat qilingan go'shtimizga tayyorlab olamiz. Qovurish jarayonida o'shani hammasini aralashtirib qovuramiz. Demak, aynan shakllarga keltirish jarayoni boshlanar ekan. Dunganskiy garimdori. Sal achchiqroq. Lekin qandaydir xush ta'mi bor. Ta'mi juda xushbo'y buni. Odamning ishtahasini ochadigan xususiyatlari bor. Agarda aynan bizni tomosha qilayotgan tomoshabinlarning uylarida mana shunday garimdori bo'lmasa, oddiy garimdordan foydalansalar bo'ladimi? Oddiy garimdordan foydalansa bo'ladi, faqat o'sha qovurilayotgan jarayonda garimdorini juda qattiq qovurib yuborish kerak emas. O'sha qovurish jarayonida o'sha qo'shadigan garimdori qo'shadigan vaqtda sal kechiktirib qo'shadilar. O'shaning uchun chala xom bo'lishi kerak, chala qovurilgan bo'lishi kerak. Juda qattiq qovurib yuborsalar o'xshamay qoladi. Ha, o'xshamaydi, ham juda ham achchiq bo'lib ketadi. Achchiq bo'lib ketadi. Mana shu maskanga kelish istagi paydo bo'lgan bo'lsa, kunni istalgan paytida mana shu yerni xodimlari sizlarni kutib olishga tayyor ekanliklarini ham aytib o'tamiz. Albatta, biz mehmonlarimiz uchun yengi-yengi ovqatlar, iloji boricha mana kunlar isib kelyapti. Bizani o'zimizni alohida joylarimiz bor, o'sha yerlarga olib chiqib, o'sha tandirlarda tandir go'shtlar qilib beramiz. Kaboblarni har xil turlardan qilib beramiz. Iloji boricha biz o'zimizni mehmonlarga yaxshi ovqat qilib berishga harakat qilamiz. Demak, aynan ochiq tabiatda vaqtingizni nafaqat unumli o'tkazasiz, balki mazali yeguliklardan ham bahramand bo'lasiz. Aynan ochiq havoda baribir mana shunday taomlarni tanovul qilishni o'zini bir xususiyati bor, to'g'rimi? Albatta, hozir tog' havosida dam oluvchilarimiz ko'p. O'zi uyqusizlik, ishtahasizlik, o'sha kasalliklar bo'yicha ko'pchilik murojaat qilgan bo'lsa, kelgan mehmonlarimiz ko'pchiligi ishtahalari, uyqulari ancha yaxshilanib, toza havoda ancha to'yib nafas olib, yaxshi sog'ayib ketishyaptilar hozir. Ishtahalari yana ham ochiladi. Ochiq havo o'zi mana shunday siz aytganingizdek, insonning organizmidagi moddalarni almashinuviga, bu esa ovqatni tez hazm bo'lishiga olib keladi. Tez ovqat tez hazm bo'ladi. Bizani territoriyamizda mehmonlarimiz uchun alohida yo'laklar qilingan, aylanib yurishlari uchun ertalab saharda turib ancha aylansalar o'zlarining sog'liqlariga ancha yaxshi foyda bo'ladi. Bu yerda turli xil usulda taomlar taqdim etilar ekan. Ya'ni bir usuli shved oshxonasi usulida va qolgani esa aynan taomlarni buyurtma asosida yoki o'sha ko'rsatilgan menyu asosida taqdim etiladi, to'g'rimi? Necha mahal ovqat taqdim etiladi? Bizda 3 mahal shvedskiy stol. Ertalab zavtrakda ham biz stolimizni hamma joyini o'sha kerakli nonushta narsalar bilan to'ldirib beramiz. Peshinda ham xuddi shu ovqatlarimizdan qilib beramiz. 5 xil ovqat qilib, 2 xil suyuq ovqatlar, salatlar xilma-xil. Kechki paytga yana kuchaytiribroq yondashamizki, chunki kechki yuborganda ko'pchiligimiz ko'chalarga chiqib, aylanib, sal ishtahalari ochiladi. O'shaning uchun yaxshiroq ovqatlarni kechki paytga harakat qilamiz, ko'proq qilib berishga. Demak, mana shu
miqdordagi sarimsoq va garmdori bizga yetadi. Qadrli tomoshabinlar, biz taqdimlarda davom etamiz. Ustozimiz aytgan o'sha klarga navbat beramiz. Oddiy un, unga hozir tuxum, ikkita tuxum chaqiramiz. Suv qo'shib, ozgina tuz beramiz, ozgina tuxum tuzdan berib, bir mazalab olamiz. Tabiat juda ham saxovatli. Ko'rayotganingizdek, yomg'ir ham boshlandi, lekin biz jarayonni to'xtatmaymiz. Juda suyuq qovurmaymiz. Sal quyuqroq masa bo'lish kerak. Agar suyuq bo'lib ketsa, balig'imiz qovurilib qoladi. O'shaning uchun sal quyuqroq qilishga harakat qilamiz. Ja quyuqamas, suyuqamas o'rta holda bo'lish kerak. Iloji bo'lsa oq kunjutni sal ko'proq qo'shishga harakat qilamiz, chunki hozir balig'imizning mazasi shu kunjutga bog'liq bo'lib qoladi. Kunjut o'zi taomiga bir o'zgacha manza baxsh etadi. Nafaqat taomiga, balki salatlarga ham. Endi oq kunjut qo'shishimizning sababi bizani bu sudak balig'imizni o'zi filet bo'lgani uchun mazasi unchalik yo'q, u quruq bo'lib qolmasligi uchun uni mazasi ham maza berish uchun sal kunjutni ko'proq qo'shamiz. Albatta. Ochiq havoda tasvirga olish ishlarini olib borishni o'ziga xos bo'lgan bir maroqli onlar bor. Sababi ba'zan tabiat sizni yomg'ir bilan siylasa, ba'zan quyosh nurlari tushib turadi. Demak, klar tayyor. Biz endi haqiqatan ham oshxona tomon yo'l olsak bo'ladi. Oshxonaga boramiz. Bismillah. Endi qovurish jarayonini boshladik. Hozirgi qovurish jarayonini ko'rsatib beramiz. O'sha aytganimiz xitoycha skorodkamiz o'shanda qovuriladi. Yoq qo'yamiz. Bismillah. Chesnogimizni tashlagandan keyin juda qovurib yubormaymiz. O'rta holga kelishi kerak. Garmdorini ham o'rta holda qovuramiz. Keyin marinovka go'shimizdan tashlaymiz. Endi olovni pasaytirib olamiz. Ketilgan soyamizdan ozgina qo'shib beramiz. Ikkinchi ovqatimizni ko'rsatib beramiz qovurish jarayonida. Bismillah. Balig'imiz kularga tashlab olamiz-da, hamma joyiga kular tegishi shart. Qovurayotgan jarayonda rangini tillarang qilib qovurib olamiz.
Qadrli tomoshabinlar, ko'rib guvohi bo'lganingizdek, biz sizga oshxonadagi issiq haroratni taqdim etdik. Albatta, oshpazimiz mehr bilan mana shunday taomlarni o'ziga xos bo'lgan ko'rinishda tayyorladilar. Endi esa biz aynan bezatish jarayoniga kirsak ham bo'ladi. Albatta. Marhamat, ko'rayotganingizdek, buning uchun oshpazimiz aynan limon va yalpizdan foydalanyaptilar bezatishda. Bu ham o'ziga xos xususiyatga ega bo'lsa kerak. Balig'ning mazasini doim limon bilan to'g'rilaydi. O'shaning uchun biz limon yoniga qo'yib beramiz. Biz bugun aynan tasvirga olish ishlarini Tibet sanatoriyasidan olib boryapmiz. Ko'rayotganingizdek, atrof juda ham o'ziga xos bo'lgan manzaraga ega va havosi ham juda ham xushhavo. Biz birinchi taomni bezab bo'ldik. Ikkinchi taomni bezashga hojat yo'q, sababi aynan kunjut bilan. Go'shtli, ikkinchi taomimiz go'shtli mahsulot, keyin garmdorisi bo'lgani uchun unga kunjut berdik. Mana shu ajoyib bo'lgan taomlarni tatib ko'ramiz va ko'rsatuvimizni ananasiga binoan biz buni avval oshpazni o'zlaridan tavsiya qilamiz. Yeb ko'rsinlarchi, har galgidek mazali chiqdimi yoki bugun aynan tomoshabinlar ko'pchilik xo'randalar uchun tayyorlagan taomlari o'zgacha mazaga ega bo'ldimi? Marhamat, birinchi qaysi taomni tatib ko'rasiz? Hali baliqdan boshlab ko'ramiz. Baliq taomi juda ham bir mazali taomlar sirasiga kiradi va umid qilamizki, bugungi taqdimlari har galgidanda juda ham mazali bo'lganligi aniq. O'xshabdi. Mazasi, demak, har safargidek. Go'shtli taomimiz, ya'ni mol go'shtli, o'sha achiq qo'shilgan Xitoy oshxonasiga mansub bo'lgan taomlardan biri. Yaxshi. Demak, biz ham tatib ko'ramiz. Albatta, mana shu Xitoy oshxonasiga oid bo'lgan taomlarni tatib ko'rmasak bo'lmaydi. Sababi biz albatta ularning mazasi haqida sizlarga to'laligicha yetkazishimiz kerak. Mazasi juda ham yorqin. Bir tanovul qilishni o'zida yo'q, yodda qoladigan, hattoki o'sha un bilan biz tuxumni aralash qildik. Bu medaga tegmaydigan qovurish jarayoni bo'ldi. Xitoycha qovurish jarayoni deyiladi. Haqiqatan ham siz yuqorida ta'kidlaganingizdek, sersuv bo'pti. O'sha barcha o'zining suvlarini o'zida mujassam qilib ushlab qolibdi. Menimcha aynan mana shu usuldan qadrli bekajonlar siz ham keyingi agarda baliqlar qovurish jarayonini foydalansangiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Ana endi esa go'shtli taomni ham tatib ko'ramiz. Bu yerda esa o'sha sousning mazasi juda ham bilinyapti va achiq u darajada bilinmayapti. O'sha dungal garmdorisini o'ziga xos bo'lgan xususiyati ham mana shunda, to'g'rimi? Albatta, buni hozir biz o'ziga yarasha o'sha soyalarni qo'shib, mazasini achchig'ini kesadigan darajada qildik. Achchiq yemaydiganlar ham bemalol tanovul qilishi mumkin. Mana shu gaplarga qo'shilaman, sababi men u darajada achchiqni xush ko'rmayman, lekin hozirgi mazza menga juda ham yoqdi. Demak, takror va takror mana shu taomni tanovul qilishni siz ham istagan bo'lar edingiz. Albatta, biz sizga bugungi taomlar uchun tashakkur deymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, kelinglar Tibet sanatoriyasiga, undan ham yaxshi taomlarni qilib beramiz. Albatta, bizni ayni damda tomosha qilib turgan tomoshabinlar orasida mana shu sanatoriya qayerda joylashganligi haqidagi ma'lumotlarga ega bo'lmaganlar ham bo'lishlari mumkin. Biz aytib o'tamiz, mana shu sanatoriya aynan Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumanida joylashgan va mana ko'rayotganingizdek, chor atrof juda ham bir chiroyli manzaraga ega. Faqatgina chor atrof emas, balki mana shu sanatoriyada ko'rsatilayotgan servis ham yuqori darajada. Demak, siz bemalol bu yerga tashrif buyurishingiz mumkin bo'ladi. Biz esa bugun ko'rsatuvimizni tasvirga olishda yaqindan ko'mak berganliklari uchun aynan mana shu Tibet sanatoriyasiga va mana shu sanatoriyaning restorani oshpaziga minnatdorchilik bildiramiz. Sog' bo'linglar. Hayotingiz hamisha mana shunday rang-barang taomlarga to'la bo'lsin deymiz. O'zingizni va yaqinlaringizni avaylab asrang. Oldinda yorqin kunlar, oldinda bahor faslidan so'ng yoz keladi. Albatta, tabiat bilan hamohang bo'ling deymiz.